professional ish yurituvchi yigitlardan tashkil topgan jamoa. Unutilmas daqiqalar. Nuri Studio bilan. Assalomu alaykum Nuri Studio obunachilar. Bugun tabrik loyihasi bo'lamiz. Tabrik loyihamiz Natta bog'ida bo'ladi. Roshan akaning tushiga taklif etib qo'ydi Moskvadan zakaz etdi. Onamizning ismlarini aytib o'tsangiz. Bolam bala assalomu alaykum Nuri Studio obunachilar. Roshan akaning muxlislari. Bugun xudo xolasa Natta bog'xonaga qaytib onamizni tabriklaymiz. Musofirda yurgan farzandlari Doronbek, Jo'lonbek, Ruslanbek, Roshanbeklar nomidan tabriklaymiz. Musofirda yurgan farzandlari. Shu farzandlar sog' bo'lsin, salomat bo'lsin. Xudo xolasa Nuri Studio bilan birgalikda kirib boramiz. Shu Roshanbek, Jo'lonbek, Ruslanbek, Doronbeklarga rahmat aytamiz. Opasini hurmat etib, silab shu tabriklab o'tir. Sog' bo'lsin, aytqilapa tabriklaymiz yana bir marta. Xudo xolasa Nuri Studio bilan birgalikda kirib boramiz. Natta bog'xona ketdi xudo xolasa. Abu Tong'a qarasam, bir tabriklayman. Bizlarga kirgaysiz. Sizlar bo'lsa, Мен апам туған күнім, шу апам сен бақытыңызға неше сау болғай. Әр күн шындай жақсы күлді. Жақсы шындай. Дәрелерде отырыстың өткен уақыт. Әмма балалары дайым шындай ендігі жылдар туған күндерінде хәжләрге ибармақ, умраларға ибармақ нәсіп етсе. Бисмиллах тұрғыз. Qolsam uxlamay, tonggacha aktim. Kuyasam erkalab, yuzimdan o'tkan. Yiqilma bolam deb, qo'limdan tushgan. Yiqilma bolam deb, qo'limdan tushgan. Onamni sog'indim men, onamni sog'indim men. Thank you.
Yeah.
Siz necidir,
yaşık olanım Dertlerim gider benim Siz varsın hem körmedim alım Hem hor gülen bir kırmızı gün Siz necide yaşık